بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم Talbis-i İblis kitabından 9. bab Zikru Talbis-i İblis al-Zuhadi wal-Ubbad İblis'nin Zahid ve Abidlerge kılgen nayrenleri Zahid bilen Abid aslında birbirine yakın istilahları yani Zahid degen de fakat şu terk-i dünyacılar nazar etti Mesela bir insan Abid buladı yu Lekin yahut da terk-i dünyacı bu meydi Bir insan ise terk-i dünyacı buladı yu Lekin yahut da Abid bu meydi Kuruqa terk-i dünyacı bu meydi Yuqorida yashaydi, yotadi. O'zicha shuni keyin bir ibodat deb o'ylaydi. Mana shularga qilgan nayranglar haqida. Qad yasma'ul ammi thamma ad-dunya fil Qur'an al-Majid wal ahadis fayara anna an-najata tarkuha. Yo'qida bir omma odam Qur'onda, hadislarda dunyoni bir ma'lumot qilinayotganligini eshitib qoladida, demak, najot topish uchun shu dunyoni tark qilish kerak ekan deb o'ylab qoladi. Yani Kur'an'ı, hadislerde dünyaya verilmeyler, bu dünya mata degan ayet hadisler ko'p ki yani. Şuna kadar eşitip kalırdı, demek dünyanın tarih kılış gereken, uyulup kalırdı diye. Bilmedi ki dünya asli yomonlanmagan. Maddunyal mazmuma, asli de yani. Asli dünya malumat kılınmagan. Dünyaya veriliyotgan insan malumat kılıngan de, dünyamaz. Şeytan güçünde neyren kılırdı ki, sen ahirette necat tapmaysan deydi. Qachon dunyoni tark qilsang, shundagina najot topasan deydi. Keyin bu odam shu ko'ringan tomonga qarab, toqqa qarab chiqib ketadi deb. Fayakhruju ala wajhihi ila al-jibal. Shu bosh oqqan tomonga qarab, toqqa chiqib ketadi-da. Keyin qarasangiz, jumalardan, jamoatlardan, ilmdan uzoqlashib ketadi. Tog'da yo'q hech narsa. Shulardan uzoqlashib ketadi. Wa yasiru kal wahshi. Xuddiki bir vahshiy hayvon deb qoladi. Odam ko'rsa ham qochadigan bo'lib qoladi-da, hali yovvoyilashib ketadi. Unga xayoliga keladiki, ana shu bir haqiqiy zuhd deb o'ylaydi. Qanday unday o'ylamasin bu bechora deyapti. Haqiqatda eshitgandi masalan, palonchadan eshitgan Sami'a an fulan annahu hama ala wajhi. Hama degani taha. Paloncha bir olim deydi, mana shu yuzi oqqan tomonga qarab sarson sargardon bo'lib chiqib ketgan ekan. Demak, shu zuhdda deb o'ylaydi. Ana shunga aldanadi deb. Masalan, mana Imom Buxoriylar umri bo'yi u yoqdan bu yoqqa borib, bu yoqdan bu yoqqa kelib umr o'tkazgan u ya'ni. Shunaqa odamlarni eshitadida aldanadi deyapti-da mana. Hama ala wajhi degani ana shu. Boshoqqan tomonga qarab ketib o'rgan qancha-qancha odamlar deydi. Va palonchadan eshitgan bu toqqa chiqib ibodat qilib yurgan deydi. Ta'abbada fi jabal. Yoki Rasululloh ham masalan hujjat qiladi. Rasululloh ham Hiro g'origa kirib olib ibodat qilib yotdilar u. Wa rubbama kanat lahu a'ila fadha'at aw walida fabakat li firaqi. Gohida esa uni oilasi bor, zoyi qilgan. U kishi tog'da ibodat qilib yuribdi, oilasi ko'chaga chiqib mehnat qilib yuribdi. Masalan-da, yoki onasi bor, yig'lab qolgan, undan ajralganligiga. Va gohida esa o'zi namoz rukunlarini ham kerakli darajada bilmaydi. Ibodat qilayapman deb tog'ga chiqib ketgan, tog'da unga o'rgatadigan odam yo'q, ibodat rukunlarini ham kerakli darajada bilmaydi. Gohida esa ustida mazolimlar bor, ya'ni birovlarda haqqi bor, bu undan hali voz kechib chiqa olmagan, ya'ni ado qila olmagan. Hammani haqqini yeb toqqa chiqib ketgan. Ibodat qilaman. Wa innama yatamakkanu iblis min at-talbis ala hadha li qillati ilmihi wa min jahlihi ridahu an nafsihi bima ya'lam. Shayton bunaqa insonlarga qanday imkon topadi nayrang qilishga desa, ilmi kamligidan. Va johilligining alomatiki o'z nafsidan rozi bo'lib qo'yganligi. Mana shu, hamma toifada bir insonni johilligini bilib olaverasiz. Bir odam o'z nafsidan rozi bo'lib qo'ysa, ya'ni hammani gapiraveradi o'zini hech go'yoki aybsizman deb o'ylaydi. Ana shu, o'z nafsidan rozi bo'lib qo'ysa, o'z bilganichalik nafsidan rozi bo'lib qo'ygan. Walau annahu wufiqa li suhbati faqihin yafhamu al-haqa'iqa la'arrafahu anna ad-dunya la tudammu li zatiha. Agar bu odamga bir tavfiq berilib, Bir faqih insonga sohib bo'lganda edi, faqih inson unga tushuntirardi haqiqatlarida, shunda bu odam bataqiq bilardiki, dunyo asli o'zi ma'lumot qilinmagan. Dunyo asli dunyolik uchun ma'lumot qilinmagan. Qanday dunyo ma'lumot qilinadi? Asli Alloh berib qo'yibdi shuni.
asl dunyo masalan mol dunyoyingiz bo'lishligi yoki ko'p bo'lishligi ham hattoki asli shu ma'lumot emas aslida. Endi bu muhitdan kelib chiqayotgan narsalar ma'lumotda. Dunyo deb musobaqalashib ketish, dunyo deb endi shu oxiratdan chalg'ish o'sha ma'lumot qilingan. Dunyoni tarix degan joyi yo'q hech qayerda. Shuni ko'rsatishdan ham Alloh taolo aslida mana bizga payg'ambarlar siyratida ba'zi payg'ambarlarni mana dunyoga ega qilib qo'ygan ona Sulaymon alayhissalom, Davud alayhissalom. وما هو ضروره في بقاء الادم بو دنيا حالبوكي ادم ذاتني باقيلیگیده ضرورت بوگن نرسه بوسه ادم دنیا یشاش چون دنیا کیرک قنده قیل دنیا ملامت قیلنردی و بو دنیا یعنی سبب سیز علم حاصل قیلشگه یاردن بولشگه سبب عبادتگه سبب گیشلیگیز بوسن اچیزلیگیز کیشلیگیز نماز اوقیدگن مسجدیز بوسن همه دنیا اصلی همه دنیا عبادتگه سبب faqat yomonlangan joyi shuki deyapti. Innamal mazmum ahzu shay'i min g'ayri hillihi. Ana shu dunyoda ma'lumot qilinadigan narsa. Bir narsani halol bo'lmasdan ham olib ketaverish, harom xarishdan topaverish. Ana shu ma'lumot qilingan. Yoki isrof darajasida topishlik. Ana shu ma'lumot qilingan. Yoki hojat miqdoridan ziyoda qilib inson kerak emas narsani quruqqa yig'iverishligida masalan, ana shu ma'lumot qilingan. Va kishi shunda nafsi taqozo qilganligiga qarab raunatun nafs degani bemuqtazo raunati nafs xohishlari degani nafs xohishlari taqozo qilganligiga qarab dunyoni ishlatishligi ana shu ma'lumot qilingan dunyo topishlik emas nafs xohlaganday qilib ishlatavorishligi shariatni iznisiz ana shu narsalar ma'lumot qilingan ko'pchilik endi zuhd desa shu faqat yirtiq kiyish yoki bir ovqat yemaslik deb tushunadida kecha aslida aytdik-ku o'tgan darslarda aytdik zuhd hamma narsada bor hamma narsani zuhdi bor o'sha hamma narsadagi zuhd o'shani ko'payishi bilan xursand bo'lmaslik kamayishi bilan xafa bo'lmaslik ana shu zuhd deyiladi hamma narsada sohada bor bu ilmda bo'ladimi ilmda degan qanday ilmni ko'payish bilan xursand bo'lasiz ilmda masalan atbolaringiz sizga ergashuvchilar ko'payishligi bilan xursand bo'lishlik kamayishligi bilan xafa bo'lishlik bu zuhdni yo'qolganligi bilan xuddi shunday jihodda ham odamlar ko'payaversa xursand bo'lsangiz kamayaversa xafa bo'lsangiz bu ham unda zuhd yo'qolganligidan dunyoda ham ko'paysa xursand bo'ladi kamaysa xafa bo'ladi bu ham zuhdsizlik deyiladi va annal xuruja ila al-jibali al-munfaridati manhiyun an aslida unaqangi bir alohida tog'larga chiqib ketish qaytarilgan tarki dunyochilikdan asli naql qaytarilgan endi o'zini o'rni bor buni qaytarilganda mutlaq ham aytib bo'lmaydi masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki يوشك أن يكون خير مال امرئ مسلم غنم يتبعه شغف الجبال أو مواقع القطر يفر بدينه من الفتن deganlar. Yaqinda musulmon kishiga eng yaxshi topadigan moli shu bo'ladiki, tog'lar, bag'rlari, qir adirlar, ana shu joylarga qo'yini yetalab chiqib ketadi deganlar. Dinini fitnadan olib qochadi deganlar. Demak, mana bu hozir tarki dunyochilik deyilyaptimi? Lekin baribir ular o'ylagandek tarki dunyochilik emas. Qarang, qo'yini yetalab chiqib ketadi. Bu odam tarki dunyo qilgani yo'q faqat odamlarni tark qilyapti ya'ni qo'y ichkisi badavlat bo'lib yashab yurib tarkin bitta qo'y so'ymaydi u oldida hamma narsa uni ekin tekin o'zicha hamma narsasini o'zi qilyapti hozir shu u ham din uchun qochib ketgan qanday din uchun desa odamlar uni qo'ymaydi ibodatga qo'ymaydi namoz o'qiganingiz qo'ymaydi musulmon bo'lganingiz qo'ymaydi ana shu paytda ma'lumot qilinganda odamlar ichida yurish yoki o'sha qochib ketish o'sha paytda aytilgan lekin mana inson hamma narsa imkon bo'lgan paytda toqqa chiqib olishligi mana shu qaytarilgan deyapti yo'q man o'zim aytyapman o'zim aytyapman fa inna nabiy sallam naha an yabita rajul wahdahu mana qarang uzlatdan qaytarilganligini dalili rasululloh sollallohu alayhi vasallam kishi yolg'iz o'zi yotishdan qaytarilgan hattoki hali u toqqa chiqib yotish ekan bitta o'ziz yolg'iz masalan ba'zilar shunaqa yo'q odam esa yoqmaydi bitta o'zim bitta xonada turamanman deydi odam esa yoqmaydida aslida bu yaxshi emas chunki shaytonga shunchalik qulay fursat bergan bo'lasiz yolg'izlikda qancha yolg'iz bo'lsangiz shunchalik shaytonga qulay fursat bergan bo'lasiz lekin buni ham darajasi bor hamma narsani o'zini darajasi bor masalan ahli ilmlar ibn taymiy rahimahulloh yoki boshqa ahli ilmlar yolg'izlikni yaxshi ko'rgan nega desa ular yolg'izlikni o'zini udda qila bilgan va yolg'izlikda tadabbur kuchliroq keladi insonga yolg'iz qolib tafakkur qilib tadabbur qiladi endi unaqa hali iymonda sust bo'lgan iymonda zaif bo'lgan ilmda hali sust bo'lgan odam yolg'iz qolsa masiyatga qarab tadabbur qiladi u ana shuning uchun unaqa odam vahdat yolg'izlikdan qaytarilgan nahan nabiy sallam ayyabita rajul vahdahu deyapti kishi yolg'iz yotishdan qaytarildi
وأن التعرض لتركه الجماعة والجمعة خسران لا ربح. أتيبتكي بو أدم أزنو أز جمعة لرد جماعة لرد ترك قلش كي شو مبتلا خلد بو أدم مانا بو زيان زيان پايدامز بو كتا زيان جمعة لرد ترك قلي يبسز جماعة لرد ترك قلي يبسز أصل ده رسول صلى الله عليه وسلم حديث ده اتكال لرو الرمضان إلى رمضان والجمعة إلى الجمعة والصلوات الخمس كفارات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر ديگن لر yani Ramazon Ramazongacha, juma jumagacha, 5 mahal namoz o'rtada qilingan ishlarga kafforat bo'ladi. Kabira gunohlardan chetlansangiz. Bu odam mana shu yerdan mahrum bo'lyapti-da. Toqqa chiqib ketib, ya'ni. Fa wal bu'd anil ilmi wal ulama yaqwi sultonal jahli. Ilm va ulamolardan uzoqlashish johillikni sultonini quvvatlatadi. Ya'ni bu odam johillik ortib boraveradi borgan sari. Shaytonga yem bo'lishligi osonlashadi. Va otasidan onasidan ajralganligi mana bu paytda ularga oq bo'lish hisoblanadi. Chunki siz farz narsani qilganingiz yo'q-da, toqqa chiqishligingiz sizga hech kim farz qilmagan, lekin ota-onangizga ibodat qilishligingiz, itoat qilishligingizni Alloh farz qilgan. Ularga yaxshilik qilishligingizni. Mana bu ularga oq bo'lish bo'lib qoladi, deb. Bu oq bo'lish esa eng kaboir gunohlardan, debdi. Qarang, bu odam ibodat qilaman deganini shu kaboirni qilib qo'ydi. Ota-onasiga oq bo'lib qo'ydi endi. وَأَمَّا مَنْ سَمِعَ عَنْهُ أَنَّهُ خَرَجَ أَمَّا مَنْ سُمِعَ عَنْهُ أَنَّهُ خَرَجَ إِلَى الْجِبَالِ mana ba'zi ulamolardan eshitilgan dediki, tog'larga chiqib ketganligi, qochib yurganligi masalan. Ularning holatlari shuni ko'targan, deyapti. Shu urni bor-da hammasan. Ularning holatlari shuni ko'targan, ularda chunki ahli oilalari bo'lmagan o'zini ko'pini. Masalan, Imom Taymiyo rahimahullohda ham o'zi xotini bo'lmagan. Yoki Imom Buxoriy ham o'zi xotini bo'lmagan, bolasi bo'lmagan. Shuning uchun ular ko'targan-da bu holatni, ya'ni. Mas'uliyat yo'q unda, ya'ni. Mas'uliyat deganda o'sha bola chaqa mas'uliyati yoki shu xotin mas'uliyati. Va uni otasi ham bo'lmagan, onasi ham bo'lmagan. Nima qiladi endi? O'sha boshqa nima qiladi? O'sha o'zi yaxshi deb o'ylaganiga qarab chiqib ketadi. Shuning uchun ham bir makonga chiqib ketishgan, o'sha joylarda jamoat bo'lib o'zlari ular ham ibodatlar qilib yurishgan. O'sha yerda ham to'da bo'lganda. Baribir bitta o'zi bitta g'orga kirib olmaydi. O'sha yerda ham to'da bo'lgan. O'ziga o'xshagan 10 ta 20 ta odam bilan to'da bo'lib, o'sha yerda ham o'zlaricha jamoat bo'lib namoz o'qiydi, o'zlaricha bir-biriga nasihat qiladi, birgalashib shu yerda ham ibodat qiladi. ومن لم يحتمل حالهم وجها صحيحا فهم على خطا من كانوا شنو aytibdiki qaysiki odamda eshitsangizki ularda holati sahih bir yo'lni ko'tarmagan bo'lsa ular xatoda bo'lgan kim bo'lsa ham qat'iy nazar deyapti ya'ni kimni eshitsangiz hamki deyapti agar shu toqqa chiqib ketganda yuqoridagidek kayfiyatda bo'lmagan bo'lsa sahih kayfiyatda agar oilasi bor tashab chiqib ketgan onasi bor tashab chiqib ketgan ana odam bilaveringki xato ustida kim bo'lsa ham qat'iy nazar deyapti endi hech kim xatodan ma'sul emas. Mana ba'zi salaflar aytgan. Xorajna ila jabalin nata'abbadu faja'ana Sufyan as-Sauri faraddana. Bir toqqa ibodat qilamiz deb chiqib ketgandik, Sufyan as-Sauri keldi, keyin bizni qaytarib yubordi deydi. O'zi Sufyan as-Sauri o'zi qochib yurgan, tog'ma-tog'. Umri bo'yi qochib yurgan. Endi kel bular qaytarib yuboryapti. Nega desa, Sufyan as-Sauri shunaqa odam bo'lgan o'zi, hech kim yo'q, qochib yurgan. Bilgan ishini qilib yurgan. Ammo mavlarda bo'lsa qaytarib yuborgan, borsang degan. Xotiningga qara, bolangga qara, onangga qara deb qaytarib yuborgan uni. Va min talbisihi ala zuhat, yana zohidlarga qilgan aylanglardan biri ilmlardan yuz o'girib qo'yishadi zuhd bilan mashg'ul bo'lib. Zuhd bilan mashg'ul bo'lib, ya'ni shu o'qigan namoz, quruq shu tasbihlar, zikrlar ilm bilan ana shunda yuz o'girib qo'yishadi. Endi hozirgi kunda odamlarda buni aksi chiqqanda, odamlar g'am bilan ibodat va ilmdan yuz o'girib qo'ygan. Mana bu ham shayton hozirgi kundagi nayrangidan. G'am bilan ilm ibodatdan yuz o'girib qo'ygan. Ya'ni osmondek g'amlari bor, osmondek g'oyalari bor. Osh qayerga o'tirsa shuni gapiradi, qarashimiz kerak, qilishimiz kerak, boshqa qashqa deydi, lekin o'zi na ibodat qiladi, na ilm qiladi, quruq gap. Musulmonlarning holini gapiradi, masalan, qiyinchilikka tushib ketdik deydi, boshqa qiladi, lekin o'qimaydi ham, amal ham qilmaydi o'zi. Quruq gap. Ana bu odamlar ham shaytonning bir nayrangi ularga deyap. Faqat istabdalu allazi huwa adna billazi huwa khair. Ular arzimas narsani yaxshi narsaga almashib yuborishdi. Ana shu yaxshi narsani qo'yib, arzimas narsani olib yuborishdi, deyapti. Qisinda keyin inson ana shu narsalarda hammasini o'zini o'rniga qo'yib gapirsin. Shu gapirishlik ma'lumot qilinmayapti, targ'ib bo'ladi, to'g'ri. Yaxshilikka targ'ib insonlarda zuhdga bo'lsin yoki boshqaga. Buning bayoni shundaki, zohid odamning manfaati eshigining bo'sag'asidan nariga o'tmaydi. Zohid 1000 yil ibodat qilmaydimi? Manfaati kimga uni? O'ziga. Eshigidan nariga chiqmaydi manfaati, deyapti. Ammo
olimni manfaati esa boshqalarga o'tadi deyapti. Qancha-qancha insonlar borki, va kam qodirat rudda ila savob va kam qodiratda ila savob man min mutaabbidin. Qancha-qancha obidlarni masalan to'g'rilikka qaytargan bo'ladi deyapti. Ya'ni olim aytayapti-da, qancha-qancha obidlarni to'g'rilikka qaytargan bo'ladi. Endi aslida ibodatingiz o'sha ibodat sanalishligi uchun ham sahih bir e'tiqodni bilishingiz kerak-da. Bu masalan mana yahudiylar, nasroniylarni cherkovlari mana cherkovdan chiqmay ibodat qilib o'tirgan odamlar bor-ku ularda ham. Hozirgacha ham. Ularda ibodat ibodat sanalmaydi. Va min talbisihi alayhim, ya'ni zohidlarga qilgan nayranglaridan biri ularga o'ylaydiki, shayton shunaqangi gumon keltiradiki, zuhd mubohlarni ham tark qilish deb o'ylaydi. Zuhd desa nima? Shu muboh hali haromlarni tursin, mubohni ham tark qilish shuni zohidlik deb o'ylaydi. Fa minhum man la yazidu ala khubzi sha'ir. Ba'zilar borki, arpa non yeyishdan boshqa narsaga hech o'tmaydi. Faqat arpa non yeb yashayman deydi. Ba'zilar borki, hech og'ziga meva tatmayman deydi. Fakha. Meva yemayman deydi. Ba'zilar borki, ovqatni kamaytiradi, hattoki badani qurib ketadi, qaqshab suyagiga yopishib ketganda haligi eti uni. Ovqat yemagandan. Zuhd o'ylaydi shuni. O'zini jun kiyib azoblaydi. Zuhd o'ylaydi shuni ham. Jun kiyimlar kiyib oladi. Va sovuq suvlardan o'z nafsini man qiladi. Juda nafsiga berilib ketma deydi-da, muzdek suvlar ichib. Sovuq suvlardan o'zi nafsini man qiladi deyapti. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yo'li emas bu. Sahobalardan ham yo'li emas bu. Ukraga ergashganlardan ham yo'li emas bu. Ular topmasalar och qolardilar, topsalar yirdilar deyapti. Farqi shunda mana zuhd bilan. Ana u topmasa och qolardida, endi shu yeyish uchun jonini Jabborga berib yubormasdi-da, ana shu zuhd deyiladi. Endi masalan odamlar hozir och qolsa jonini Jabborga berib yuboryapti-da. Ya'ni shu nima bo'lsa qo'ldan kelsa qilyapti. Och qolib endi yaxshiroq yashash uchun. Ochdan o'lgan yo'q o'zi alhamdulillah. Lekin shu yaxshiroq yeyish uchun shunaqa qilib yuboryapti. Ana shu ma'lumot qilinadi. Sahoba mana yo'q bo'lsa och qolardi, bo'lsa yirdi. Bor narsani tashlab yuborib zohidlik qilamiz deymardi. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam go'sht yerdilar, yaxshi ko'rardilar. Kana yu'jibuhu ziro. Sahih Buxoroda o'tdi-ku. Qul yoki ichki nima bo'lsa ham oyog'i yoqardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Va yakulu dajaj, tovuq yedilar. Sahih Buxoroda o'qidik buni ham. Hadis keldi. Bir sahobiyni oldi bir inson tovuq yemasdan o'tirganda Abu Musa edi. Alloh taolam Abu Musa shari edi. O'sha kishini oldida tovuq yeb o'tirganda odam haligi tovuq yegisi kelmaganda kelib yaqqa men senga aytib beraman Rasululloh tovuq yegan dedi. Tovuq yeganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Va yakulu dajaj. Yuhibbul hulva, shirinlikni yaxshi ko'rganlar. Kana nabiyisam yuhibbul hulva va asal. Sahih Buxoroda o'qidik buni ham. Shirinlik va asalni yaxshi ko'radilar. Va yusta'zabu lahu al-ma'ul barid, buni Sahih Buxoroda o'qidik. Sovuq suv Rasulullohga tanlanardi. Ya'ni sovuq suv ichib xohlardilar. Haligi aytganlar u sovuq suv olib kelmanga deb ichaman deganlar. Yoki Abu Bakr radhiyallohu anhu hijratda Rasulullohga sovutib bergan sutni, muzdek suv quyib. Va ixtarul ma'al ba'it va xuddi shuningdek kechasi bilan tinib turgan suvni tanlab ichardilar. Masalan, tinib turgan suv mesh bo'chkani ichiga solib qo'yilgan bo'lsa, birinchidan muzdek bo'ladi, ikkinchidan tinib turgan bo'ladi. Ichidagi har xil narsalar cho'kib shirin suvga aylangan bo'ladi-da. Ana shunaqangi tinib turgan suvdan ichardilar. Chunki oqaydigan suv deyapti. Inson oshqozoniga zarar beradi, chanqoqni ham qondirmaydi. Shuning uchun Rasululloh tinib turgan suvni ichardilar. Masalan, ariqdan suv ichsangiz, oqib yotgan shaldir-shuldir qilib birinchidan oshqozoningizga zarar beradi. Nega zarar beradi desa, chunki haligi suvni ichida hamma narsa aylanib yotibdi-da. To'g'ri ichavorasiz ko'tarib uni. Endi agar tinitib qo'ysangiz, chukadi o'shalar hammasi tagiga. Ana bu keyin zarari kamroq bo'ladi, deb. Endi bu bilan nima demoqchi? Mana shu narsalarni Rasululloh qilganmi? Demak, bu zuhdga teskari emas. Muzdek narsa ichaman deyishligingiz, shirin narsa yeyman deyishligingiz. Vaqatkan rajul yaqul, ana la akulul khabisa. Bir odam bor ekan, shirinlik yemayman. Xobis degani shirinlik, halvo. Shirinlik yemayman der ekan. Nega desa, chunki shukrini qoyim qila olmayman der ekan. Qanday shukr qilaman shirinlik yeb deydi. Endi qarangda bu odam johilligini. Shuning uchun Hasan Basriy bu odamga aytgan ekanki, bu odam ahmoq degan. Bu sovuq suvda ham shukrini qoyim qila oladimi unda degan. Xo'p, shirinlik yeb o'ylayapsan ekanki, shukrini qoyim qila olmayman. Unda yeganingnikini qoyim qildim deb o'ylayapsan sen bu deganing bilan. Qila olmaysan hech qaysini shukrini, lekin harakat qilasan. Bu odam qarang jaholat qay darajada nozik narsa-da. Vaqatkan Sufyan as-Sawri idza safara hamila fi suhratihi al-lahma al-mashwiyya wa al-falozaj. Mana Sufyan as-Sawri mana tomatoq qochib yurgan dedi-ku. Shu kishi safar qilsa lekin ana o'zini hamyoniga sufra degani o'sha xurjiniga
pişken guş bilen halva faluzacı diyene. Şirinlik uyuyam. Şirinlik savalarken. Ve yenbeğli insan an ya'leme anne nefsehu matiyyatu. İnsan bilvalış gerek ki nefs senin ulovin. Yani ahiretke sen bunu böyle edigen ulovin de. Ulovda aç kaldırsan yolda çerçeb yıkıladı. Ulovda eğer karamasayın da yani. Eğer cüda haddan aşırı olsan seni mümvaladı. Şu, ana şunu ortasında tur bir iş, kette ana şu zuhd deyiladı. Çerçeçsen yıkılasan, manzilge yitolmaysan. Matiyye digene ana şu ulov. Ana şu üçün ametken o İbn-i Mesud. Ad-dünya matiyye ve ma ubali ma rakibtu digen. Dünya ulov, nime mengenim, menge kızıqmasayın digen. Men yitkız koyuza bu olu manzilge. Nime mengenim, menge kızıqmas. Hatınam, kanaka hatın mengeni kızıqmas. Oqatam, kanaka oqat yegeni kızıqmas. Manzilge yitkız koyuza bu oldu. Ulov ham qanaqa ulov mingani qiziqmas, manzilga yetib qo'ysa bo'ldi. Dunyo matiya degani ana shu. Ulov. Nima minganim qiziqmas degan. Wala budda min arifq biha. Ulovga ham endi yumshoqroq bo'lish kerak deyapdi. Nafs bir ulov bo'lgandan keyin unga ham bir yumshoqroq bo'lish kerak. Toki seni maqsadingga yetib qo'ysin. Va nafsni tuzatadigan narsalarni ham qilgin deyapdi. Va unga aziyat beradigan narsalarni tark qilgin. Eng katta zuhd aslida ma'siyatdan tiyilish. Çünkü o şey nafsı ulovni charchatadigan narsa o'sha ma'siyatda aslida. Nafsini to'ydir deyapti. Mana Shab'iy, ya'ni juda to'ydirishdan chetlan deyapti ekan. Nafsiga juda aziyat beroladigan darajada to'ydirishdan yoki shahvatlar tanovul qilishda haddan oshishdan undan chetlan. Mana bu narsa badanga ham, dinga ham aziyat beradi. Keyin odamlar tabiatida har xil deyapti. Shuni ham tushunib olish kerak. Ya'ni siz bitta odamni qilgan qilig'ini qilaman demang, siz tabiatingiz boshqa. Ama adamın tabiatı her kıl. Arabiler mesela cün kıyıp yürürken. Ular uzun yürürken de çınık kan. Ve ular sütü çıkıp yaşayıp yürürken. Biz ulardan malamet kımayız diye. Ular şunu yürürken ya. Şunu akıl yaşayıp yürürken. Lam nalumhum. Çünkü uların bedeni ulovu şunu kurtarken. Beden ulovu şunu geçirirken. Şunu için ıkılı uğradı. Ve ahli sevat. Koreler hem kuttu şunu diye. Cün kıyıp yürürken. Vakalı kebabih, sabzavatlar yiyip yaşayken ular. Kebabih degen, şu sabzavatlar yiyip yaşayken. Biz ulardan malumat kıymayız. Çünkü ularım şunu yiyip vurgengen de uz, tabiat çünkü işte degen. O aitmemiz bunda bana bunlar nafsını kıyna yaptı. Demeyemiz, çünkü bu iş adamlarda adatı şuna kadar. Yani bizdeki adamlar ama işte derslerdeki adamlar, kuy içki yiyip yürgen adamlar, yağlık yağlık narsalar. Yani bu ut ulan geçe demeydi o. O yiyip yürgen de çünkü, çi demeydi o narsaya. Hemen hani uzun nafsı borçun için deyip. Ama agar beden tukin saçlıydı yaşayken bulsa, mutraf. Agar yaşa yaşayıp yürgensiz. Nimette ulgayken bulsa, ana bunda biz o adamı kere bulsa kaytaramızım de yaptı. Onge aziyet belirgen nanselerde uzun nafsıge alıştıgıge. Nige? Çünkü çidemeyiz istesiz. Ya ki baskışıma baskışı urgatın. Bugünden başlayıp avukat yok, çidemeyiz. O adamın ya ki baskışıma baskışı urgatış gerek, ya ki uşun insan bilen kılış gerek. Agar bu adam zohidlik qilaman desa va xohishlarini tark qilishda afzal bilaman desa yoki halolni tark qilaman desa imma li annal halal la yahtamilu sarf. Bu halol isrof darajasiga bormaydigan darajada bo'lsa yoki laziz taomlar ko'p tanovul qilishlikni keltirib chiqarmaydigan darajada bo'lsa joiz deyapti. Agar endi shunaqa darajada bo'lsa uyqu ko'payadi. Agar ko'p ovqat yeyishligingiz shu darajada ko'payib ketsa uyqu ko'payadi, uyqu ko'paygandan keyin dangasalik ko'payadi. Shunisi endi yomon. Ana bu odam keyin bildirib qo'yilishga muhtoj bo'ladi, bu shu zararlik narsalarni tark qilish kerak. Va zarar bermaydigan narsalarda esa badani qoyim turadigan miqdorcha olish kerak, nafsiga ham aziyat bermagan holda. Min g'ayri an yu'ziya an-nafsa deb. Va qadanna qawmun anna al-khubza al-qaffar yakunu fi qawami al-badan. Walau kafa illa anna al-ikhtisara yu'zi min jihati anna akhlat al-badan taftaqiru ila al-hamizi wal-hulvi wal-harri wal-baridi. Ba'zilar o'ylaganki qotgan non yetadi shuni yib yursak ham badan turishiga degan. Badan qoyim turishligiga shu qotgan non yib yursak ham yetadi deydi ba'zilar aytadi. Aytayaptiki bu yetgan taqdirda ham aytaylik yetadi siz o'ylagancha. Yetgan taqdirda ham deyapdi. Lekin shungagina cheklanib olish nafsga aziyat beradi. Shu jihatdanki badandagi aralashmalar gohida nordon narsaga muhtoj bo'ladi. Gohida shirin narsaga muhtoj bo'ladi. Gohida achchiqqa muhtoj bo'ladi. Gohida sovuqqa muhtoj bo'ladi. Ya'ni bu nafsdagi o'sha narsalar hammasini non bermaydi uni. Gohida achchiq yegisi keladi, gohida o'sha siz yegisi keldimi, shuni bilingki, badani suvga muhtoj deganda aslida.
Lekin agar odam yegisi ham kelmaydi, shunchaki ko'zi och. Ana bu to'g'ri, endi bu haddan oshib ketadi deyiladi. Gohida mumsikka muhtoj bo'ladi, gohida musahhilga muhtoj bo'ladi. Ya'ni gohida masalan ichizni qotiradigan narsaga muhtoj bo'ladi badan. Ana shunda non, pon shunaqangi qatgan narsalar yeyishingiz kerak. Agar gohida esa musahhilga muhtoj bo'ladi, ya'ni ich ketkizadigan narsaga muhtoj, ichiz qotib ketgan narsada ich ketkizadigan narsani yeyish kerak bo'ladi deyapti. وقد جعل في الطبع ميل الى الملائم مانا شنو aytayap tabiatida o'zi insonni insonga yoqadigan narsaga moyillik qilingan shu tabiat o'zi shuni inson xohlab turadi shu narsani o'zi buni masalan homilador ayolda bilasiz-da o'sha bosh qorong'i bo'lganda o'sha ichidagi bola shuni xohlayapti degan edi endi uni shuni ichidagi xohlayapti mana bu tabiati o'shani endi shuni misolini ham ko'rasiz shu agar xohish o'shanda bajo qilinmasa bu haqiqatda nuqsonga ham olib keladi-da farzandda bo'lsa boshqa Fataratan yamilu ila al-hamis. Inson nafsiga oxirida shu nordon narsaga moyil bo'ladi. Gohida shirinlikka moyil bo'ladi. Buning sabablari bor, deyapti. Mislu an yaqilla indaha al-balgham. Masalan, gohida insonda balg'am kamayib ketadi. Balg'am deganda endi aynan shu ichkaridagi suyuqliklarda, masalan, havo yo'lini yallig'lanib ketmasligi uchun namlab turadigan yoki ichkaridagi a'zolarni yallig'lanib ketmasligi uchun namlab turadigan har qanaqangi suyuqliklar chiqarishlik insonda kamayib ketgandan keyin albatta insonda bu bo'lish kerak narsa aslida. Iloji yo'q, bo'lishi kerak narsa. Ana shundan keyin inson masalan gohida sutga muhtoj bo'lib qoladi. Sutga yumshatish kerak, sut kichib qoladi. Endi kerak, badan shuni xohlayapti hozir. Va gohida insonda safro ko'payib ketadi, sariq kasallik, ya'ni gohida shunda nordon narsalarga moyil bo'lib ketadi nafsi. Shurtdek nordon narsalar egiz kelib qoladi. Kim shunda nafsini to'sib qo'ysa, nafs taqozo qilgandek qilib shunaqa ishlarni qilishlikdan bu tabiatida نما فمن كفها عن التصرف على مقتضى ما قد وضع في طبعها مما يصلحها فقد اذها شو نفسك اصلاح بولغان نرسلردن توسيب قويسا نفسك عزيت بيريبدي دييبدي هر شو حالاتدا لكن اونو تويب كيتيب اوچ كوزليكدن توسسن دييبدي اندي شو خوخلابتي ديب بوكيب ورش ياكي اوچ كوزليككا ايلانيب كيتيشليغي انا شوندن توسسن و عاقبتي خوفلي بولغان نرسلردن قورقسن چونكي مانا شو انساننى بوزوب قويان دييبدي وأما الكف المطلق فخطأ ففهم هذا أما مطلق وش نرسدن تيل بولش أنا بو خطأ أنا شون شو مالجين دياب وسين عليك حارس المحاسبي أبو طالب المكي ديجان أدم لرد ذكر خيجان جاب لرجع خرمة دياب ولر شو نقين جبر زاقت ليد شو نقدر تعبر لجان ده أوقات نكام يش ونفس كتشرنش مباه لرديم تركلش دب شو نقلب ولر تعرف بيرجان چونكي شريعت كي إرجشش ana shu o'zi maslahat shu avlo deyapti shariatga ergashdi maslahati shu avlo deyapti endi biz aytdik-ku o'zi shariat masalan bir kosada to'la qadahga o'xshaydi-da shariat bir kosadan tasavvur qilingki ichi to'la suv shu shariat ham xuddi shunaqa narsa nafsga ana shu to'laligicha yetadigan narsani shariat bo'yniga tushirgan agar siz shundan bir og'iz ziyoda qilaman desangiz iloji yo'q uni evaziga bir og'iz shundan shariatdan chiqib ketadi bir qadah to'la turgan suvga bir tomchi suv tashlang tepadan nima bo'ladi bir tomchi bu yoqdan chiqib ketadi bir tomchi bu yoqdan toshib ketadi siz gohida muboh tark qilaman deyaverasiz bu yog'iga bir tomchi bir tomchilab vojibotlar ketaveradi chunki nafs borini ko'targanini olloh tushirgan uni dalili ollohni so'zi la yukallifulloh illa nafsan vusaha degan olloh biror jonni toqatdan tashqariga yuklamaydi demak yuklagan hamma narsasi shu toqat degani ana shuning uchun odamlarni ko'rasizda hozir ilm o'qi desa men o'qiolmayman deydi nega chunki toqatni boshqa narsaga sarflab qo'ygan uni qidirsa yo'q men qilolmayman nega chunki toqatni boshqa narsaga sarflab qo'ygan ana shu ma'lumot shunda bo'ladi keyin va kana ibn aqil yaqul ibn aqil aytar ekan ma a'jabu umurukum fit tadayyuni sizlarda bir din tutishda ishlaring qanday ham bir qiziqdir ekan qanaqa bir din tutasizlar bir ajablanaman deyaptida nega desa yo bir odamlarda havo nafsiga ergashib yurasizlar palonchi aytibdi putonchi aytibdi deb yoki bir rohib bo'lasizlar bidatchi bo'lib deyapti hali qarasa bittani gapiga ergashaverasan hali qarasa bir rohib bo'lasan deyapti bayna tajriri azyalil marohi fi saba va la'ibi va bayna ihmalil huquq bir qarasang yosh bolaga o'xshab o'yin kulgida mazax qilib mazax dumini tutib yetalab yurasan gohida esa huquqlarni e'tiborsiz qoldirasan deyapti yani gohida o'ynab kulib hazil huzulga g'urur ketib shunaqa qilib tajriri azyalil maroh degani bir balog'aviy gapda bu ya'ni shod xurramlik etagidan tutib yurasan gohida deyaptida bolaga o'xshab deyapti o'yin kulgiga berilib gohida esa huquqlarni e'tiborsiz qoldirasan deyapti
و بول شاقين تشرب قيسا تروح العيال ديب اين بعض بول كي مثلا شو فوتبول وين من ديده يا كي فوتبول تماشا قلا من ديده شو نخل نرسلر قلت ده حالاكي اوزو كنو ده بر ساعت بوش بوغن وقت بار اوشان ايم اولاسي كي بول شاقسي كي برسل ميت ده بار فوتبول كرب كيلاد يا كي اشنا آقا اسم بلن بار الفت ليخ كيلاد اين كين من ابو اويدا خوگن ايال بول شاقه نما قلاد اولارم كين اوزو بر بلاغه اولاد ده بر مسيحت كي اولاد باشقه كي اولاد كرب كين ايال ايال بلن غيبت خانه كي ايلنه ده بولا كرب اوزو كين بليان قلاد هم من زايب بوغن شندن ana shu hamma narsani to'g'ri taqsimlashlik kerak. Bir soat bo'sh vaqtingiz qoldimi, o'sha oilangizga bo'lish kerak. Bolangizga. O'sha bo'sh vaqtda ham endi borib olib, o'shani ham bir narsaga bag'ishlashlik bu keyin zoyi bo'lishga olib keladi. Wal luhuq bi zawaya al masajid. Yoki masjidlarning burchaklariga borib yotib olasan, deyapdi. Yopishib olasan, deyapdi. Fa hal la abadu ala aqlin va shar. Odamlar bir aql va shariat bilan ibodat qilsalar bo'lmaydimi? Yana shu qilariga qilgan nayranglaridan biri odamlarga shunday gumon beradi. Yuhi muhim. Zuhd nima desa, arzimas taom, arzimas kiyimlarga qanoatlanish. Shu zuhd deyiladi. Al-qanaatu bid-dun min al-mat'ami wal-malbasi fahasb. Dun degani arzimas degani. Masalan, dunyo ham dundan olinganda. Dunyo nima degani? Arzimas deganida. Dunyo dundan olingan. Shuning uchun aytayaptiki, gohida ba'zilar shuni shunaqa deb o'ylaydi. Zohid desa nima? Arzimas kiyim kiyish, arzimas taom yeyish deb shunaqalarga qaytlab qo'yadi. Shu bilan qanoatlanib qo'yadi deb. Va qalblari esa o'zi riyosatga rag'bat qilib yuribdi. Qanaqa zohidlik bu? Yibichlikni kamaytirgandek ko'rinadi, o'zi ichida shu katta bir boshliq bo'lsam deb shunaqa qilib yuradi. Obro' talab qilib yuradi. Ularni ko'rasizki, amirlar ularni ziyorat qilishini poylab yuradi. Yatarassaduna li ziyoratil umoroiyahum. Endi o'z zamonlarda bir omon insonlik zamonlari bo'lganda, masalan, amirlar baribir vaqangi odamlarni hurmatini qilganda, borib zohid ekanman bechoralar deb ularni ko'nglini ko'tarib kelib, sharoitini qilib berib, shunaqa narsalar bo'lgan. Shuning uchun aytayaptiki, o'sha ko'zlab yuradi, zohidlar bizni ziyoratga kelsadi. Va boylarni hurmat qiladi, faqirlarni emas. Va o'zlarini odamlarga yo'liqqanda xushuvlidek ko'rsatadi. Yatahoshauna inda liqo'in nas. Go'yoki ular mushohadadan chiqib kelgandek. Mushohada degani bu tasavvuf ilmidagi bir ta'bir, istiloh. Mushohada degani, masalan, ular yolg'iz qolib shu darajada Alloh taolo haqida tadabbur, tafakkur qiladiki, go'yoki ko'rgandek bo'lib ketadi. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar-ku, mal ihson deganda an ta'budalloha ka'annaka tarohu, ana shu mushohada degani. Allohga ibodat qilasan, xuddiki ko'rib turgandek bo'lasan. Fa illam takun tara fa innahu yarak. Ko'rib turgandek bo'lmasang, u seni ko'rgandek bo'lasan. Bu bor asl mushohada. Lekin buni noto'g'ri narsalarga ishlatib yorganda ular, sufilar. Aytayaptiki, u go'yoki o'zlarini mushohadadan chiqib keldi, ya'ni Allohni ko'rgandek bo'lib chiqib keldik deb odamlarga ko'rsatadi. Rubbama radda ahaduhumul mal. Go'yoki birlari unga mol bersang, rad ham qiladi, deydi. Olmayman deydi. Nega desa, toki aytilmasinki, mana bunga zuhddan chiqib qopti degan gap bo'lmasin deb olmayman deydi, deydi. Ya'ni shuni istaydi-da unda ham. Asl haqiqiy rad qilish emas. Va hum man taroddadan nasu ilayhim. Ular odamlar ularni oldiga ketma-ket borib kelib yurgan odamlar bo'lganligi uchun. Ya'ni odamlar ko'rsa nima deydi degan gapni chiqaradi-da. Va taqbili aydihim va odamlar ularni qo'lini o'pib yuradi o'zi deyapdi. Qanaqa bu zohidlik bo'ladi? Fi awsa ibabi min viloyati dunyo. Shu dunyoda boshliqlik boblardan eng keng boblarda ana shunaqangi ishlarni qilib yuradi. Ya'ni dunyoga ana shunaqangi xariz bo'lib yurishadi. Chunki dunyoning g'oyasi o'zi riyosat deyapdi. Hamma insonning dunyoda aksarini yashashdan g'oyat maqsadi nima? Riyosat bo'lib qolgan. Endi zohidlarda ham ko'pchiligi o'sha zuhddan ham maqsadi go'yoki riyosatga o'xshab qolgan deyapdi. Alloh ham bu mavzuni yana davom ettiradi, shunda to'xtaymiz. Subhanakallohumma